birodar bo'ldi chekma g'am. Bu besh kunlik dunyomiz bir kam. Musofirlikni ko'rib baham. Ukam deysiz akam bo'lasiz. Qo'lni bering chekmay ko'p alam. G'amingizga bo'layin malham. 90 yoshga kirganimda ham ukam dingsiz akam bo'lasiz. Musofirlikda non topayotgan, halol mehnatla oilasin boqayotgan, to'y qilaman deb uyiga shoshayotgan ukam dingsiz akam bo'lasiz. Alloh asrasin issiq joningizni. Ey birodar bo'ldi chekma g'am. Bu besh kunlik dunyomiz bir kam. Musofirlikni ko'rib baham. Ukam deysiz akam bo'lasiz. Qo'lni bering chekmay ko'p alam. G'amingizga bo'layin malham. 90 yoshga kirganimda ham ukam dingsiz akam bo'lasiz. Non topayotgan, halol mehnatlayotgan, to'y qilaman deb uyiga shoshayotgan ukam dingsiz akam bo'lasiz. Kelami? Chaqaydimi? Kelaydi, shu qo'yim ishlarda. Bo'ldi. Mana bo'lay ekan shu. Bo'ladi, bo'ladi. Shular chachamatlarmi? Mana. Zo'r, zo'r, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling Zahana. Qani mikrofon. Jiyan mikrofonni olib keling. Kelingizlar, hamma tayyormi? Assalomu alaykum Jizzax ahli! Bor ekan-ku, tag'on bo'lasiz. Boshingiz muborak bo'lsin, albatta aziz obunachilar, musofirdagi aka-ukalarimiz, singillarimiz, mana shu o'sha qahramonni biz nakanesda Qashqadaryodan olib kelib berdik. Xudo xolisa mana shuncha xalq guvohida albatta tantanali ravishda, albatta xursandchilik. Bir musofirni uyida albatta 90 gradus bo'lmasam 70 gradusga o'zgartirishga albatta sababchi bo'layapmiz. Xudo xolasa mashina 100%. Bom qani bom? Bom bu yoqqa keling. Bom bo'lasiz. 100% mana bu shartnoma nomlariga o'tdi. Mana bu dokumenti, mana bu kaliti. Bir ko'taring osmonga. Muborak bo'lsin! Bo'lay ekan-ku, kulay ekan-ku sizni. Kunni bilaman sizni kulishini kutdim, ey. Qoyil, qoyil. Kutmaydi bom, hech kulmaydi. Nima qiladi? Kulmadi. Hozir kuldiraman. Endi kuldiring. Ha, kuldiraman. Endi kuldilar mana. Bo'lay ekan-ku. Kulmaga boradi. Nimaga kulmaysiz desam, men seriyozni odam dedi. Ha? Men seriyozman shunaqa dedi. Seriyoz o'zi tug'ilgan shunday. Seriyozni gapir. Buni oldimdan. Yo, bor, kulmadi. Bo'l, tamom, bo'l. Tilaklaringizni bildim, qani endi bismillah deb. Mana. Hammalaringizga menga bitta bergan bo'lsa, sizlarga ikkita bergan. Yo, bora ko'rasiz. Yo, yo, yo. Yo, yo, rahmat. Ona bir gapiring, onajon, bir gapiring. Allahumma shunda yaxshi kunlar hamisha bo'lmaydi. Hammaning ishi bo'lmaydi. Sizlarga ham omad. Rahmat. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat hojona. Rahmat hojona. Voy chopan. Salomat bo'ling. Shundan beri yildim. Voy chopan. Yo'q, yo'q, yo'q. Albatta, yo, albatta tashing. Ke tashing mana yelkamga. Yelkam. Mana, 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 mana. Bismillah rahmon rahim. Hop keng mana, bunda, bunda. Bunda, bunda. Ana, yo bismillah. Mana. Thank you.
say sura poy hajjamingdan sura say sura poy hajjamingdan Yaqroq kelib toy hajjomingdan Yaqroq kelib toy hajjomingdan Yaqroq kelib toy hajjomingdan Qarasang qarab toy hajjomingdan Sochlaring sumbul ko'zlaring qora Yurakni tilib qilding kupora Sochlaring sumbul ko'zlaring qora Yurakni tilib qilding kupora Nazaring dilimni o'rtar tobora Qarasang qarab toy hajjomingdan Sorasang so'rab qo'y hajjomingdan